Assalomu alaykum kanalim obunachilari, videoni oxirigacha kuzatib boring, layk bosib obuna bo'lishni unutmang. 6 viloyatda qor ko'chish xavfi e'lon qilindi. O'zbekistonda 6-11 mart kunlari kutilayotgan yog'ingarchilik hamda havo haroratining o'zgarishlari sababli respublikaning bir qancha hududida qor ko'chish xavfi e'lon qilindi. O'zgidromet xizmati agentligi 6-11 mart kunlari O'zbekistonning 6 viloyatida qor ko'chish xavfini e'lon qildi. Xususan, kutilayotgan yog'ingarchilik hamda havo haroratining o'zgarishlari sababli respublikaning tog'li va quyidagi hududlarida qor ko'chish xavfini e'lon qildi. Qashqadaryo viloyati, Dehqonobod, Kitob, Qamashi, Shahrisabz tumanlarida, Surxondaryo viloyati, Boysun, Qumqo'rg'on, Sariosiyo, Uzun tumanlarida, Samarqand viloyati, Nurobod, Qo'shrabot, Samarqand, Urgut tumanlarida, Jizzax viloyati, Baxmal, Zomin tumanlarida, Toshkent viloyati, Bo'stonliq, Ohangaron va Parkent tumanlari, Chotqol tizmasining tog'lari, Namangan viloyati, Pop tumanida qor ko'chish xavfi e'lon qilinadi. Tog'li hududlarda yashovchi fuqarolar, dam oluvchilar hamda tog'li hududlarda harakatlanuvchi haydovchilardan ehtiyotkorlik choralarini ko'rishlari so'raladi. Xayr, salomat bo'ling.